muhim yo'nalishlarda boshlagan ishlarimizni davom ettirish va yangi yuksak bosqichlarga ko'tarish maqsadida kirib kelayotgan 2021-yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etaman. Agar katta avlodning bilimi va tajribasini, uzoqni ko'ra olish fazilatlarini yoshlarimizdagi g'ayrat, shijoat, mardlik va fidoilik bilan birlashtira olsak, ko'zlangan marralarga albatta yetamiz. Yangi O'zbekistonni ana shunday bilimli va bunyodkor yoshlarimiz bilan birgalikda barpo etamiz. Muallim obro'yini jamiyatimizda, vatanimizda, O'zbekistonimizda qanday yuqori cho'qqiga chiqarsak, yillar o'tadi, vaqt o'tadi, o'zini juda katta natijasini berishga men ishonaman. Qanchalik qiyin va murakkab bo'lmasin, demokratik islohotlar yo'lidan hech qachon ortga qaytmaymiz. Yangi yilda iqtisodiy islohotlarni pirovard maqsadi kambag'allikni qisqartirish va aholi farovonligini oshirishdan iborat bo'ladi. Bugungi O'zbekiston ham kechagi O'zbekiston emas. O'z kuchimiz va imkoniyatlarimizga bo'lgan ishonch bizni 3-chi renessans poydevorini yaratishdek ezgu maqsad yo'lida birlashtirib, yanada kuchli va mustahkam qilmoqda. Bunday qudratli safda bo'lishning o'zi katta baxt va katta sharafdir. 29 dekabr kuni butun O'zbekiston xalqi, biz deputatlar, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning parlamentga murojaatini tingladik. Murojaatda xalq xo'jaligining barcha sohalarida bizni kutib turgan islohotlar, yangilanishlar haqida batafsil gapirildi. Ayniqsa xalq ta'limi tizimida qilinadigan islohotlar bizni juda quvontirdi. Maktabgacha ta'lim sohasida 2021-yilda qamrab olish ko'rsatkichi 65%ga ko'tariladi. Xususiy sektorning ulushi ko'paytirilib, ya'ni 2000 ta xususiy maktabgacha ta'lim tashkilotlari tashkil qilinib, bunda 2023-yilning oxiriga kelib, maktabgacha ta'lim muassasalariga bolalarni qamrab olish ko'rsatkichi 75%ga ko'tariladi. 6 yoshli bolalarni maktabga tayyorlash tizimi majburiy joriy qilinadi. Uzoq qishloqlarda, olis hududlarda maktabgacha ta'limni uyda berish tizimi joriy qilinadi. Maktablarda esa boshlang'ich sinflar uchun milliy o'quv dasturlari ishlab chiqiladi. Bu dasturlar boladan ortiqcha yuklamani talab qilmaydi. Aksincha, bolani tezroq o'sha dasturlarni o'zlashtirib olishga imkoniyat yaratadi. Yangi o'quv darsliklari ishlab chiqilib, bu darsliklar bolani ko'proq ijodiy fikrlashga, kreativlikka undaydi. 240 mingdan ortiq sinf rahbarlariga to'lanadigan ish haqlari 1.5 barobarga oshirilib, byudjetdan 400 milliard mablag' qaraladi. Matematika, axborot texnologiyalari, kimyo, biologiyaga ixtisoslashtirilgan maktablar, 10 ta prezident maktablari tashkil qilinadi. Malaka oshirish tizimida butunlay o'zgarish bo'lib, agar o'qituvchilar shu paytgacha 5 yilda bir marotaba malaka oshirishga borgan bo'lsalar, endi butun hayot davomida o'qish tamoyili asosida uzluksiz malaka oshirish tizimi joriy qilinadi. Oliy ta'lim muassasalarida kam ta'minlangan oila farzandlari uchun imkoniyatlar yaratiladi. Endi qabul kvotalari davlat grantlari uchun 25%ga oshiriladi. Xotin-qizlar uchun 2000 ta qabul kvotasi ajratilib, bunda a'lochi o'quvchilar, talaba qizlar uchun stipendiyalar ham joriy qilinadi. Chet tillarni o'rganish, fizika, ilm fanning asosiy ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylanadi. Bundan tashqari Ahmad Farg'oniy nomidagi fizika olimpiadasi joriy qilinadi. Oliy ta'lim muassasalaridan 30 tasiga moliyaviy mustaqillik beriladi. Endi ular qabul kvotasini hamda o'quv dasturlarini o'zlari ishlab chiqaradilar. Aytaversak,
ta'lim tizimida o'zgarishlar, yangilanishlar juda ko'p bo'ladi. Muhtaram prezidentimiz o'qituvchi kasbi jamiyatdagi eng obro'li kasb bo'lmog'i kerak. Muallim sinfga kirib dars o'tishdan boshqa narsani o'ylamasligi kerak. Buning uchun davlat esa barcha sharoitlarni muhayyo qilish kerak. Yillar o'tadi, albatta bu qilayotgan ishimiz o'z samarasini beradi deb ta'kidladilar. Ko'p yillar ishlagan ta'lim fidoyisi sifatida o'zim ham, hamkasblarim ham kelajakda o'sha ilm fan orqali, ilm ma'rifat orqali bog'chadagi, maktabdagi, institutdagi, universitetdagi ta'lim orqali yangi O'zbekistonning poydevori yaratiladi deb ishonaman. Prezidentimizning Oliy Majlisga va xalqimizga bu yilgi murojaatnomasini katta qiziqish va hayajon bilan tingladik. Haqiqatan ham o'tgan 2020 yilda pandemiya bo'lishiga qaramasdan ko'plab yangiliklar, o'zgarishlar ro'y berdi. Davlat va jamiyat rivoji, xalq farovonligi yo'lida ko'plab xayrli ishlar amalga oshirildi. Ana shu muhim yo'nalishlarda boshlangan ishlarni davom ettirish maqsadida Prezidentimiz 2021 yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berdilar. Men o'zim tibbiyot sohasi vakili sifatida Prezidentimizning bu taklifidan juda quvondim. Chunki salkam bir yildan beri davom etayotgan pandemiya xalq salomatligi yo'lida hali ko'proq ishlashimiz lozimligini ko'rsatmoqda. Aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini, to'g'ri ovqatlanish, jismoniy tarbiya bilan muntazam shug'ullanish ko'nikmalarini oshirish nafaqat tibbiyot xodimlarining, balki har birimizning vazifamizga aylanishini istardim. Prezidentimiz murojaatnomada yana bir bor ona va bola salomatligiga e'tibor jamiyatga, kelajakka e'tibordir deya ta'kidladilar. Shu maqsadda joriy yildan boshlab 15 yoshgacha bo'lgan bolalar va homilador ayollarga 7 turdagi vitaminlar, bolalar uchun parazitar kasalliklarga qarshi dori vositalari tarqatiladigan bo'ldi. Ayollar va bolalarni yod, temir, vitaminlar va parazitar kasalliklarga qarshi dorilar bilan bepul ta'minlash orqali aholi o'rtasida kamqonlikning 25% ga kamaytirish maqsad qilib olindi. Qishloq va mahallalarda tibbiy xizmatni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish bo'yicha qator vazifalar belgilandi. Shu bilan birga 2021 yilda onkologik va davolash qiyin bo'lgan kasalliklarga chalinganlar uchun 250 milliard so'm ajratiladigan bo'ldi. O'tkir buyrak yetishmovchiligi bo'lgan 5 mingdan ortiq bemor esa ilk bor bepul gemodializ xizmati bilan qamrab olinadi. O'tkir yurak qon tomir kasalliklari bo'yicha 35 ta tumanlar orasida markazlar tashkil etilishi belgilandi. Natijada xalqimizda har yili kamida 30 ming nafar insonning hayoti saqlab qolinadi. Jismoniy tarbiya va sportni yanada ommalashtirish bo'yicha ham ko'plab chora-tadbirlar belgilandi. Aholini ommaviy sport turlariga keng jalb qilish orqali 2021 yilda qamrov hozirgi 19% dan 25% ga yetkazilishi ta'kidlandi. Bir so'z bilan aytganda, prezidentimiz o'z murojaatida aholi salomatligini saqlash ishlarini yangi bosqichga olib chiqish bo'yicha qator vazifalarni belgilab berdilar. Biz tibbiyot xodimlari ushbu vazifalarni hayotga tatbiq qilish yo'lida bor kuch-g'ayratimizni ishga solib mehnat qilamiz. Prezidentimizning parlamentga va xalqimizga bo'lgan murojaati bizni yanada ruhlantirdi. Ayniqsa kelgusi 2021 yilning yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilingani bizga juda ham manzur bo'ldi. Prezidentimiz kelgusi yilning ustuvor vazifalari sifatida maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, oliy ta'limni rivojlantirish bo'yicha ko'plab ustuvor yo'nalishlarni belgilab berdi. Ayniqsa kelgusi yildan boshlab davlat grantlari 25% ga oshirilishi, ehtiyojmand oilalarning 2000 nafar qizlari uchun grantlar ajratilishi ham men tengi bituvchi yoshlarni juda ham quvontirdi. Shuningdek, yoshlarning bandligini ta'minlash, ularni tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha ham ko'plab ishlar amalga oshirildi. O'ylaymanki, kelgusi 2021 yil yoshlarimiz hayotida tub burilish yili bo'ladi. Mamlakatimiz yoshlarni prezidentimiz bizga bildirgan ishonchini oqlab, ilm olib, hunar egallab, yurtimizga munosib farzand bo'lishiga chaqiraman.